پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم بزگی دجالنی فتنزگی قرشه نما قلش کرکلگی حقده نما لارنو ارگت کلدر روایت لارنی برده کلش چه دجال ایتده ان یعذن لی فی خروج من چقشلیک که خروجگه ازم بیرلمن عرب لغتی ده منشو خروج سوزه جده هم قزقارلی و بو سوز قیامت کنه حقیده کلگن جده هم کوب حدیثلرده اشلتلگن و آخر زمان کنلرنی ناملردن برق صابلنه ده ان یعذن لی فی خروج فاخرج فاسیر فی الارض منگه چقشگه ازم بیرلده و من یرنه سیاحت قلمن فلا ادعا قریه الا احببتها فی اربعین لیلتن بر دانه هم شهر قاری قلمیده که منه شنه خیالنگیزده تودیم بر دانه هم قاری قلمیده که بر دانه هم قاری قلمیده که عرب تلده شهر سوز نه اینه توچه اوچ سوز موجود بلد قاری و مدینه قاری بو شهر دیگنه و بو سوزنین شنده بر صفته بار که اگر قرآن ده قاری شهر سوز اشلتلگن ورنلرگه قرسنگیز او الله تعالی آسیه بولگن شهرلرگه اشلتلگن نتا پسیز و قرآن ده مکه ام القرآ دیب ناملنگن شهرلرنین آنسه روایت قلنده که دجال من یرنه که زمن من بر دانه هم قاریانه قالدرمه من دیده یعنی او ایت یبت که بر دانه هم مسیحت قلمیدگن شهر قلمیده که من اونگه بارمن شهرنه یورتایات کن بر گروه آسی آدملر بولر ایکن من او شهرگه بارمن بویسه بوتون دنیا بولده حاضر ko'rishingiz mumkin bo'lganday lekin dajjol nima qilishni rejalashtirayotgan haqida shularni aytadi va u vaqtda ikki shaharlar bo'ladiki ikki qoriyalar ikki tashkillashtirilgan joylar bo'ladiki unga u yerga kirish ruxsat berilmaydi ularning biri Ummul Qura shaharlarning onasi u Makkaga kirishi taqiqlangan bo'ladi va u Madinaga kirish ham taqiqlangan bo'ladi. Demak, Dajjal Makkaga kira olmaydi va Madinaga kira olmaydi. Bu anglatadiki, Makka ham, Madina ham qoriyalardan bo'ladi. O'sha vaqtda bu shaharlar ham Allohga osiy bo'lishadi. Va buning tasdig'ini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislaridan ham topishimiz mumkin. Bir kun kelib Madina yana Yasrib kabi bo'ladi va Makka ham vayrona va Allohga osiy bo'lib ketadi. Bugun Makkada bo'layotgan ishlarga qarang. U allaqachon masiyatga to'lib bo'lgan. Shunday qilib Dajjal butun yerni kezib chiqadi. 40 kechada. Asiru fil ard fala ad'a. Bu hadisdagi eng muhim so'zlardan ad'a men qolmayman. فلا ادعى قريه الا احبطوها aytadiki men chiqqanimdan so'ng yerni kesaman bir dona ham shahar qolmaydiki illo men unda qolaman ادعى قريه الا احبطتها demak qaysi joy bo'lsin agar u shahar bo'lsa ma'lum guruh odamlari unda yashaydigan shahar ekan unda gunoh ma'siyatlar sodir bo'layotgan bo'lsa yoki qandaydir itoatsizlik sodir bo'layotgan bo'lsa bu qanday shahar bo'lmasin men unga boraman yaxshi hozir bu narsani tushundik endi yana bir nuqtani ochiqlashimiz kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bizga nima dedilar dajjal haqida eshitsangiz nima qilishingiz kerak rivoyat qilinadiki rasululloh sollallohu alayhi va sallam man samiya bid-dajjal kimki dajjal haqida eshitsa bu anglatadiki agar siz uni chiqqanini eshitsangiz undan o'girilib qochinglar to'liqligicha qarshi tarafga qarab u qaysi shaharga keladi dedik u har bir shaharga keladi payg'ambarimiz esa aytyaptilarki shaharni tark etinglar Dajjal chiqqanida bir kishi bo'ladi. U o'zini mu'min deb hisoblaydi, lekin u Dajjalning oldiga boradi. Va muhaddislar bu hadis haqida bir qancha gaplar aytishgan. Bularni siz bilan bo'lishaman, lekin u kishining shubhasi bo'ladi. Inna rajulan ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun va yattabi'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shuhbat. Demak, u uning oldiga boradi. U nima qilishni boshlaydi? Dajjalga ergashishni boshlaydi. Chunki uning shubhalari bo'ladi. Dajjal uning shubhalarini artib yuboradi. Bu odam o'zini mu'min deb o'ylasa ham unga ergashib ketadi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bizga nima deydilar?
Dajjoldan chetlaninglar. U qayerlarga boradi? U shaharlarga boradi. U yerdagi har bir shaharlarga borib chiqadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar. Odamlar Dajjoldan qochib, tog'larga chiqib ketishadi. Anna Rasulullah sallallohu alayhi va sallam qol: "La yufarra an-nas min ad-dajjal hatta yalhaqu bil-jibal." Odamlar Dajjoldan qochib, qayerga borishar ekan? Ular tog'larga qochishadi. Va o'sha vaqtda Ummu Sharik radhiyallohu anha buni eshitganlarda u qiziqarli bir savolni beradi. Ya Rasululloh, fa aynal arab yawma idin? U kunda arablar qayerda bo'lishadi? U kunda mu'minlar qayerda bo'lishadi? Arablar qayerda bo'lishadi? U kunda ular juda ozchilik bo'lishadi deb javob berganlar. Chunki allaqachon Dajjol kelishidan oldin, u kelishidan oldin buyuk bir jang bo'lgan bo'ladi. U jangda esa odamzodning 3dan 2 qismi yo'q bo'lib ketadi. Demak, odamzodning 3dan 2 qismi qirilib ketgandan so'ng kim qolgan bo'lsa ham, yoki islomning o'g'lonlaridan kim himoyalangan bo'lsa ham, islomning ramzini baland ko'taradigan odamlar o'shalar bo'lishadi. Ular qayerga borishadi? Ular tog'larga ketishadi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ko'plab rivoyatlarda bu haqida gapirganlar. Odamlar yolg'iz ketishadi yoki guruh-guruh bo'lib ketishadi. Guruh bo'lib ketgan afzal. O'sha buyuk urush boshlanganida ular allaqachon shahardan tashqarida bo'lishadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlaridek, u kunda bu buyuk urushlardan so'ng juda ham kam odamlar qolgan bo'ladi. Lekin shunda ham agar shaharda qolsangiz, katta muammolarga tushasiz. Bugun bu rivoyatlarga kirishga vaqtimiz yo'q, lekin inshaalloh keyingi videolarda bu haqida gapirishga harakat qilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Dajjol g'ilay, uning birgina ko'zi bor. Aynun yusor. Uning chap ko'zi ko'r. Va jufa'u sha'r. Va uning sochlari juda ham ko'p. Ma'ahu janna wan nar. U bilan jannat va do'zax bo'ladi. Shunday ekan u mana shu shaharlarga boradi. Buzilib ketgan shaharlarga, hayotdan uzilib qolgan shaharlarga va u yerlarni to'g'rilaydi. Urushdan so'ng u jannatni olib keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, uning jannatini olmanglar, olovga qarab yuringlar. Bu tog'larga ketishni anglatadi. Bu juda qiyin bo'ladi. U borayotgan joyning aksi tarafiga boringlar. U yerda jannatni paydo qilish arafasida. Mana shu shaharlarda u boradigan har bir shaharni obod qilib tashlaydi. Bu haqida batafsil kelgan boshqa rivoyatlar ham bor. Lekin bugun men payg'ambarimizning Dajjol borgan joyning aksi tarafiga boring degan ko'rsatmalarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu esa shaharlar emas, chunki bu Dajjol boradigan joylardan. U har bir katta shaharlarga boradi. U sening shaharingga ham keladi. Hoy musulmonlar, Dajjol sizning shahringizga keladi. Dajjol sizning shahringizga kelyapti. Bu sodir bo'lganida ko'zlaringiz keng ochilib qolishiga yo'l qo'ymang. Bundan tushunish kerakki, siz dunyoning o'zida dunyodan ketishga tayyor bo'lishingiz kerak. Va shahringizni tashlab ketishga tayyor bo'lishingiz kerak. Va bunga yo'llovchi narsa shuki, Qur'onda bunga targ'ib qiluvchi narsa bu hijrat masalasi. Siz bir joyda bo'lsangiz, sizga u yerda zulm qilinsa, xuddiki Makka da musulmonlarga qilingan zulmday zulm ko'rsangiz, hijrat qilishingiz kerak. Musa alayhisalomga va ularning qavmlariga Firavn tomonidan zulm qilinganda, ular nima qilishdi? Ular hijrat qilishdi. Sizning iymoningiz zulm ostida qolsa, siz hijrat qilishingiz kerak. Dajjol kelganida u shaharlarda ularni go'zal rivojlangan qilib, o'zi ko'p bo'lgan narsa bilan to'ldirib, sizning iymoningizni imtihon qiladi. Chunki u kelishdan oldin u yerlar juda ham xaroba bo'lib ketgan joylar bo'ladi. Keyin esa u kelgandan so'ng u joylarni juda ham obod qilib tashlaydi va unga ishonmagan odamlar hamma narsalardan mahrum bo'lishadi. U sizga jannat va do'zaxni berishga tayyor bo'ladi va sizga yoki sen men bilan bo'lasan, yoki hech narsasiz qolasan va mendagi boyliklarga sherik bo'lmaysan deydi. Buni zikr qilishdan oldin Alloh subhanahu va taolo Kahf surasining boshida aytadiki: "Hech bir qoriya shahar qolmaydiki, in min qaryatin illa nahnu muhlikuha." Hech bir qoriya shahar qolmaydiki, yana qoriya so'zi ishlatildi. Hech bir qoriya bo'lmaydiki va Dajjol bormagan bir dona ham shahar qolmaydi. U yerlarga borar ekan, biz u yerlarni vayron qilamiz. Qiyomat kunidan oldin biz ularni vayron qilamiz. Bu ishlar qiyomat kunidan oldin sodir bo'ladi.
barcha katta va boshqa shaharlar ham qiyomatdan oldin vayron qilinadi. Alloh aytadiki, biz ularni ulkan azob bilan azoblaymiz. Bu oyat meni titratadi. Bu allaqachon kitobda yozilib bo'lingan. Bu aniq sodir bo'ladi. Sizning shahringiz, mening shahrim ulkan bir muammoda qoladi. Umid qilamanki biz bu muammodan chiqish yo'lini bilib oldik.